السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم عزيز أوزبك حلقان، عزيز أوزبكش لارن، عزيز خان شهر لارن، حميد لارن، برشان نزل الله وسلامي وسلامي كله بلسن. الله خدا kanal min obunachilari podpischiklariga barchangizga salom va Allohning salomatligi bo'lsin. Azizlarim, bugun 2021-yil 10-may kuni, haftaning dushanba kuni. Ulug' moh Ramazon oyining 28-chi Ramazon kuni, 28-chi ro'za kuni. Aziz yurtdoshlarim, O'zbekistonda bugun ayni paytda 2021-yil 10-may kuni yomg'ir yog'moqda. Video olinayotgan joy Samarqand viloyati Bulung'ur tumani. Havo harorati 19 gradus. Aziz obunachilarim, men istiqomat qiladigan, men yashaydigan Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahri Istiqlol muftiyi joylashgan, Maktab ko'chasida joylashgan 105-chi kollej, 105-chi dom, 5-chi kollejning orqasidagi 105-chi dom. Zarda yomg'ir yog'yapti. Havo harorati 19 gradus. Juda kuchli bo'lmagan mayin yomg'ir yog'yapti. Asta sekin agar kuchaymasa, bora-bora. Aziz obunachilarim, azizlarim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizdan rivoyat qilinishlaricha Rasululloh har yomg'ir yog'ganda Allohumma soyiban ma'atiyan deb 3 bora aytgan ekan. Ya'ni Allohim, mana shu yog'dirayotgan yomg'iringni biz bandalaringga naqli foydali qilgin, zarari va ziyonidan o'zing asragin deb. Inshaalloh Alloh mana shu yog'dirayotgan yomg'irlarni rahmat yomg'iri qilsin yurtimizda. Nol ko'chilik bo'lsin, erkin to'kinlar, meva chevalar hammasi nol ko'l bo'lsin, barakotli bo'lsin, arzonchilik bo'lsin, to'kin sochinlik bo'lsin inshaalloh. Mana shu yog'dirayotgan yomg'irlarni Alloh taolo biz bandalariga xayrli saodatli barakotli qilsin inshaalloh. Ko'p emas, Ramazon oyining 2021-yil Ramazon oyining, ya'ni milodiy 2021-yil hijriy 1442-yilning Ramazon oyining tugashiga yana 2 kun qolib kun. Azizlarim, mana hash-pash deguncha o'tib ketdi Ramazon oyining. Aziz obunachilarim, qimmat vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Barchangizni Alloh o'z panohida, o'z himoyasida tutsin.